rahmanir rahim. Akalar bu yog'i Saroy Sitovordan kelish. Bu yog'i esa o'sha shahar tarafdan kelish. Mana shu optim qo'ylar filiali ochilgan xolasa chiroyli obzor berishga harakat qilamiz. Bismillahir rahmanir rahim. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalar. YouTube ishqibozlari, chorva qo'y qo'chqar ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz akalar. Yangi qo'y filiali ochilgan akalar xolasa mana shu yo'lni bo'yida Islom aka. Assalomu alaykum. Mana mana akamiz. O'sha mana shu internetingni portlatasiz. Yo'lni bo'yiga mana joylar qilib olishibdi. Saroy Sidovordan necha metr mashinagacha? 1 kilometr chiqmaydi. 500 metr avvalda akalar. Asfaltni bo'yida joylashgan. Plaketlar bor o'zi mana. Mana shu plaketlardan shahar tarafdan kelaverasiz, xudo xolasa yo'lni bo'yida. Xo'p, Islom aka, obunachilar endi bir yaxshilardan birga ko'rsatamiz, ha? Sizga zo'rlar keldi. Xo'p, hurmatli obunachilar, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab chora guruhlarga tanishdi, birodarlarga adresa qilib tarqatib qo'yishdan chiqaramiz. Qani unda biz boshladik. Islom aka, son nechta endi? 50 dona. 50 ta, bir pachka. Bir pachka. Bir qora akalar. Qirg'iziston, Talas, Bishkek. Bishkek. Bishkek o'zlar. Talas, Bishkek. Yoshlar necha oylik? 7 oy. 7 oylikka to'lgan, ha? Yemni berish ora. Qulog'ini qarang, o'g'lar. Shalban quloqlarini. Ey mana. Islom aka. Bo'ylarni necha santimetrga beramiz, aka, bo'ylarni? 75 ga beraveramiz, uka. 75 ga beriladi, ha? Kilogrammlari o'lchanmagan, ha? Kilogrammlari o'lchanmagan, aka, xolisa. Lekin qo'zi hammasi holati zo'r. Uyaltirmaydi. Bu yog'i ham shu sotuvdami? Qarab sotiladi. Bizchi bularcha kattaroqlar. Bular kattaroqlar. Kattaroqlar. Akalar. Hozir ularni ham ko'rsatamiz. Bu yoqni ko'rsatib olaylik-a. Bir endi shundan kichik ikkitani mana shu kerakligicha bir. Kashlangdan shunga kashlandi. Mana qora. Qoralaridan. Jonivorlar go'yinglar haqiqiy ishqibozlarga tavsiya qilamiz. Shuni ham yana sarqitdan keldik. Zo'rligini. Kellalar ham sar yana bo'lsa. Qanaqa suvdasi yo'qda chiqaysizlar. Qora. Emas. Bular qo'l. Keyiz yebichlar ham sirada o'tdi. Endi jonli chiqib qolsa O'zbekiston bilan yetkazib beraveramiz, ha? Beraveramiz, xudo xolasa. Akalar, O'zbekiston bilan xudo xolasa yetkazib ham beraveradi mana. Yebishlarga, yo'tallarga bir hafta garantiya beraveramiz, ha? Yo'tallar yo'q, ha, xudo xolasa. Yo'tal yo'q. Yo'tal yo'q, lekin yo'tal yaxshi qilmaydi. Agar ko'r qildirsa, o'zi buzarib ketadi. Yo'ldan keyin shamol qaradi. Super, o'ta kuchli. Sarig'i ko'ringlar, sarig'i. Vobshe badani ham, qallari ham hamma joyi kelishgan, akalar. Liniyasiga javob, ha? Liniyasiga javob. Liniyasi javob. Qo'zni uyaltirmaydi. Mana qo'zni. Qora ishqibozlar, qorasin, sariq ishqibozlar, sariqlar. Hammasidan bor. Qorasi, sariqi, oqi hammasidan bor. Ko'kidan ham bor mana. Ko'kidan ham bor. Qani saqlab qo'yilgan akalar mana. Yashirib qo'yildik. Jonivor, ko'k ishqibozlar mana. Ko'k deb mana shu qor. Jonivorlar ko'rinmaydi akalar. Islom aka, bu yoqda hozir nechta soni? 50 ta. 50 ta. Bundan tashqari? Ha, bundan tashqari. Ha, bundan tashqari 50 ta. 50 tasi necha bo'lindi aka bir joyga? 2.5 ni o'tib beramiz. 2.5 ni obunachilar aka bitta yopishtirib aytingchi bir joyga mana. Obunachilarimiz yangi joy qilib olsin mana aka. 24 dan beri. 24 dan. Nechaga olasiz? Ilmi qilsa kelishaveramizmi? Kelishamiz. Barakasiz. Bitta gap yana. Tanlab olishga bitta olishursiz. Tanlab olishga? Tanlab olishga. Jonimiz sog' bo'lsin aka mana. Bir joyga olaman deganing ham 2400 dan. Dona tanlab olaman deganing ham 2400 dan. Tanlab olasiz. O'tib ham beriladi. O'tib ham beramiz. Telefonga yordamchi ish bitta bo'ladi. Telefon qo'ydan ish bitta, tavsiya bitta. Qo'y olaman deb telefon qilsam bo'ldi. Qo'y olaman deb telefon qilsam bo'ldi. Olish bo'lsa bo'ldi, bitta. Maqsad olish bo'lsa bo'ldi, bitadi. Kattaroqlarni ham ko'rsatamiz endi. Agarlar kattaroq variantda so'rang kelamiz. Bular necha oylik yoshi? 8 oy. 8 oylikka to'lgan. To'lgan. Yemni bayoqqa ko'taraveradi. Qopla bersang ko'taradigan joydan kelaman. Son nechta buni? 27 ta. 27 dona, ha? 25 ta. 25 ta? 25 ta. Agana 25 ta mana, vobshe oyoq qo'ray ham o'zimiz bilardi. Kilogrammi shuni chiqaradi. Kilogrammi? Ha. Tortib ko'rdik. 50 ga chiqar ham bor, 45 ga chiqar ham bor. Lekin 45 ga pasi yo'q. 50 45 gadan pasti yo'q, ha? Pasti yo'q. 45 dan 50 gacha to'g'risi o'tadi ham akalar. Bularga yetib yetkazib beramiz. Samarqandga yetkazib beramiz. Samarqandga necha 5 bo'ladi? Hammasi O'zbekiston bo'ylab o'tib kelishadi. Undan yo'g'an kelishaveramiz. Bular narxi necha bo'l? Bular narximi? Ha. Bo'lishini aytingchi qani, qo'lni bering.
Bo'lishini aytaman. Bir joy tirsiligidaman deylar, qani. Bo'lishi ekandan beraman, qancha? Bir gazni bersin. Tanlab olishgachi? Tanlab olishga 100 ming. 100 ming bor. 100 ming qo'shlar, ha? 100 ming qo'shlar. Akalar mana, tanlab olish 100 ming so'm qo'shlar. Kattaroqlari bor ekan, ha? Shular ham qo'shiladi. Qo'zilari bor ekan. Qo'zmi? Qo'zmi shular? Qo'zilar, suyam. Qo'zmalar? Qo'zi, qo'zilar. Ikki chidamni beraveradi. Ha, shakkadan beradi. Ho, ko'ra. Kallalarimiz o'zi shakkga o'xshab ketdi. Qulog'im shapqa qilib keldi. Qulog'i ochqar keldi. Donaga kela 100 ming so'm qo'shdilar. O'zingiz tanlab bersangiz ichida, aka. O'zing tanlab bersang, o'sha 2 ming tanlab beraman. 2 millionidan tanlab beraverasiz. Xullas, qo'y olaman deb realni telefoningizga kela, narx ham shu arzon. To'g'ri o'rta sarqlarni ham. Sarqni ko'ring, ha. O'zlar tanlasa 100 ming plus minusi bor. 100 ming plus minusi bor, ha? O'zlar tanlab olasizlar. Agar o'zingiz tanlab olasiz, o'zlar tanlasa 100 ming plus minusi bor. Akela Allah Allah sana git gel orası. Şu yol ham qorayan asfalt bor edi ekan ha. Asfalt bor edi. Qiynalish uchun sharoitlar bor. Yo'llarda ular senga ko'rsatib qo'ydi. Uni olasan akela. Yo'l bor edi. 24 soat qo'yib bo'ladi. Kel orasida 24 soat qo'yib bo'ladi. Plakatlar ham bor o'zi. Plakat orqali kel orasida. Yo'l bor edi. Shu saroy sitaburdan 300 metr chiqib chiqmaydi. Hop, hurmatli obunachilar, nomerlarni ekranga qo'yamiz. Islom aka, nomerni aytib olingchi bir. 94. 94li 794. 24 24. Telegram WhatsApp bor. Hurmatli obunachilar, 24 soat bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Tamam, chorvasiga Alloh baraka bersin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.